السلام عليكم خماجه، مان اسمه نقول اسال روشن يجرم برد بايروقتو استيغي اوتراман ديغان قزغا مان اتويت чыгарыпман хозир ота видеосун көрүп калдым ифлосту чыдап отурмадым буна айтылган гапларга хаманы хакорат кылып огуздан жаман гаплар чыгып адамды менсимастан to'g'ri kelmagan gaplarni gapirgani uchun men bunga ответ qilmoqchiman. Birinchi buni gapini eshitamiz. Dalpa yo'q nahu, indamasam quyet qo'yasiz alamiz sizni. Jibanu tilajar, men peshaningdan nahu qo'qir aql tomadi. Hamma o'zini bilsin. Salli nima olib qolmasanlar, sukila yala qila nahu. Kim salli salli bilasizlarmi? Shahrizoda xon. Endi otingiz o'zingiznikimi? Yoki siz har bitta gapdan ayb topasiz. Endi bizlar shunaqa gapiramiz. Ismingiz o'zingiznikimi? Yoki topib olganmiz ko'cha po'chadan bu ismni? Lar demang hech qachon. Xo'pmi? San deb gapiring. O'sha odam o'ziga taalluqli qilib gapiring. Lar degan gap bu barchanga taalluqli degani. Ko'plik o'rnida keladi. Cho'qin toysanlar. Primoyimga kirib olib cho'qinasanlar. Yutdi debsan nahu. Pashol nahu qo'ysanga Umar. Sekin, sekin spiskada sanab chiqyapti hozir. Nechta erkak yozdi bunga? Negativ gaplarda hammasini aytib chiqadi hozir. Ko'tingga sikamasan, o Asad bejala. Onu yan xaroma sandi, pashol naq qo'ysangi. O Mr. Shoh, hozircha yalatib yuboraman, dalpayoq gapini o'pasan. Ko'tlaringiz ki, xaroma sallanaq, kim salla bilasizlarmi? Aslida bizar emas. Bizar senga nima qildik? Bayroqni ustiga o'tiraman. Qo'pol bo'lsa ham qichib qoldi, o'tirgim kelyapti shu bayroqni ustiga deb haqorat qilganingda ham siz xalq sani bo'pti deb kechirdi, kechirim so'raganda. Endi biz harom bo'lib qoldik. Men aslida sansan haromi. Sanda kim amnaqa yozayotgan kommentariyada bolalarni bilasanlarmi nima deydi? Bitta gapim bor. Xo'y plyotsanlar. Boshqa gapim yo'q, sanlar xo'y plyotsanlar. Agar erkak bo'lmaganida san qanday qilib kelarding? Xo'y pulot, san xo'y pulot. Sani gapirib o'tirgan gapping nimayu? San kimsan? San gapping kim? Sanga shunaqa gaplar sani haqqing bo'lib chiqyapti. Shundaymi? San gapirib o'tirgan gapping birinchi daftar qog'ozga yozib olgan, keyin gapirgan. O'rganib olasan o'shanda. Aqliyatı ken ahu, davay ki. Davay ki, qatga borsin, kim borsin sen yoninge? San ahu Alisher, tangi keç buldu. O bahadilu, oynaga qarasin, nanna onu borasin. Ujas, gapir botri. O Umar, sende gelene çıkurtu giz kişkiri, geyin ahu. Ну да, все, пора заканчивать. Шундаем тугат ме за промо эфирно. Вот я просто достам. Мам на комментарии лез вот ты. Инда мя ма. Кара мя ма ты. Вай, сіз агер инда сайыз, сіз кара сайыз, дуня чеппа болады. Мам на пиздец комментарии кесе ма анжалап, асапу мұзылып кетад. Да, яхшымаз. Масылыги нормальный мамыла куамама, нормальный мамыла кулейлі. Muomalaga qarab muomala qilinadi. Muomalanga qarab muomala olyapsan sen. Ushadagi qaysi yerda bu? Xudo bilsin. Nima ish qiladi bu 24 soat? A? Voy salla zo'r salla, salla hayot bilasizlar, pizdetsizlar, sallaga chidab bo'lmaydi.
qo'pol bo'lsa ham pizdasan san. U yozayotgan odam erkak kishi. Pizdasan san. Hayotda tushungan yozadi. Senga o'xshab porlatib sigaret chekib o'tirgandan keyin. Karimov, hozir seni men bayroq o'tkazaman. O'zing aytgansan-ku, bayroq o'tirgim kelyapti ona deb. Qanaqa odamlar bor. Xudo insof bermasa, ularga insof kirmaydi. Uyida sigaret chekarkan dada ona gapirmas ekan, akasi o'tirib ketgan. Bitta erkak kishi keldi o'zi yoniga. Analizlarim videoni ham tugallatib bo'ldim. Endi yangi videoga harakat qilaman. Like bosish esdan chiqmasin, kanalimga obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'linglar.